Porsche Panamera. Voy dod, buni вид ini qarang. Hozirdan bitta layk bosib qo'ying. Rostagazim 200 mingni вид ini beradi-yu, lekin narxi namincha bo'lgan. Шоколад variant. 98 turbina motor ekan, tasavvur qilyapsizmi? Adashmasam 3 sekund, 209 sekundli 0 dan 100 gacha ekan. Porsche Panamera Turbo S. Rostagasi nemisni eng premium brendlaridan. Uni ustiga bu boshliga shunaqangi mehr berilgan toq бордовый bilan och бордовый ni kombinatsiya qilingan rangi. Olov rang, qon rang deydi. Uni qarang. Voy dod, ovozini buyurmasdir ekan, akustikasi ham qarang. И обшивка, o'rta konsol qismlari ham полный karbon detallar. Rejimlarni ko'pligini qarang, ko'ryapsizmi? Orqada ham ikki kishilik va yana o'rtada shuncha rejimlari bor, knopkalari bor, ya'ni. Срочный ga shu apparatda 85 ming пробег, 2010 yil apparat. Rostagazini hayb bo'lsa kerak, ko'chadan o'qib yursangiz, любой odamni qaratadi. Ovozi bo'yicha ham, ko'rinishi bo'yicha ham. Срочный ga 29 500 ga bosib yuborsangiz bo'ladi. Kelib ko'rib, haydab, baraka qilib.